Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarim. Bugun sizlar bilan kecha aytib o'tilgandek, o'ziga ishonchsizlik tuyg'usi nimadan kelib chiqadi? O'ziga ishonchsizlik tuyg'usi bu bolalikdan berilgan travma orqali kelib chiqadi. Ya'ni sizga ota-onangiz tomonidan berilgan ko'plab travmalar orqali sizda ishonchsizlik tuyg'usi paydo bo'ladi. Biron bir ishni boshlashdan oldin qo'rqasiz, hadiksiraysiz va qo'rquv sizda boshlanadi va siz bir ishni boshlashdan qo'rqasiz, yangi ishni boshlay olmaysiz. Dakki eshitishdan ham qo'rqasiz, gap eshitishdan ham qo'rqasiz. Xullas hamma narsadan qo'rqasiz. O'ziga ishongan odam tavakkaliga ham boshlaydi. O'ziga ishongan odam o'ylab ham o'tirmay boshlayveradi. Oxirini ham o'ylamaydi u. Miyasiga keladi va bajaradi. Qo'rqoq odam esa miyasiga keladi, lekin bajarmaydi. Qo'rqadi chunki. Bu ota-onamiz tomonidan berilgan ishonchsizlik, umidsizlik bizga. Agar yoshligimizdan bizga ishonch bildirib, ota-onamiz sen uddalisan, sen eplay olasan, sen qila olasan yoki bo'lmasam bir ishni boshlab 1-2 marta o'xshamagan bo'lsa ham, agar siz dakki eshitgan bo'lsangiz ham sizda ishonchsizlik paydo bo'ladi. Bo'ldi, baribir eplolmayman, qila olmadim-ku degan. Agar ota-ona tomonidan 1-2 xatoga ham bugun o'xshamasa keyingi safar o'xshaydi bolam yoki bo'lmasam bugun ham eplolmading-ku degan emas. Bugun ham o'xshamadimi? Endi chuqurroq o'ylanib boshqacha yondashamiz va birgalikda qilamiz degan narsalar farzandda eng katta motivatsiya va eng katta ishonchni uyg'otadi.